Assalomu alaykum. Zamonaviy mebel tomonidan yangi mebellarga buyurtma bering. Yuqori sifat darajadagi zamonaviy mebel divan transformer. Divan transformeri mexanizmlar российский mexanizm, razmerlari stol razmeri 220, 3 ta подушка si bo'ladi. 22 плотность porolonda. Ham stol, ham kravat, ham divan qilib foydalansanglar bo'ladi. Stolimiz baquvvat, yillar mobaynida sinovdan o'tgan. Har xil rangda buyurtma berishingiz mumkin, materiallarimiz bor. Toshkent shahri bo'yicha buyurtmalarni qabul qilamiz. Yig'ib qo'yish juda qulay. Bu holatda ham yotish imkoniyati bor. Zamonaviy mebel xonadoningiz ko'rki.